Surxondaryo viloyatining Termiz tumanida qurilish materiali hisoblangan bazalt plitalari ishlab chiqarishga mo'ljallangan yirik zavod qurilmoqda. Umumiy qiymati 26 million dollarlik mazkur loyiha natijasida kelgusida 320 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Muxbirimiz Sanjar Allaberdiyev lavhasida ushbu loyiha haqida so'z yuritiladi. Surxondaryo viloyati juda katta iqtisodiy salohiyati mavjud, yer osti va yer usti boyliklari serob bo'lgan hudud. Shu bois davlatimiz rahbari o'tgan 2023 yil vohaga qilgan tashrifi chog'ida viloyatda sanoatni rivojlantirishdagi eng katta zaxira bu mavjud konlarni ishga solish, tadbirkorlarni jalb qilgan holda bor zaxiralardan foydalanish ekanligini ta'kidlab, aniq topshiriqlarni bergan edi. Bugun biz o'sha topshiriqlarning amaldagi ifodasini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda bazalt plitalari ishlab chiqarishga qaratilgan yirik loyiha amalga oshirilmoqda. Bu qurilayotgan zavod 3 gektar maydonni egallagan va u to'liq ishga tushgandan so'ng yiliga 25 ming tonna mahsulot ishlab chiqarish quvvati yaratiladi. Yurtboshimiz bizni vohamizga tashrifida Surxondaryoda shu bazalt koni bo'la turib, shu loyihaga hech qaysi tadbirkor tomonidan hozirgacha qo'l urilmagan, o'zlashtirilmagan degan gapni ta'kidlab o'tdik. Biz shu yig'ilishda ishtirok etgandik va shuni ko'rib, eshitib biz shundan kuch oldik, motivatsiya oldikda biz shu loyihani qilishga ahd qildik. Bu loyihani hozir umumiy qiymati 26 million dollar bo'lib, 24-yil yil oxirigacha loyihani ishga tushiramiz. Hozirgi kunda mana qurilish ishlarimiz salkam 90% ga kelib qoldi. Hozir biz texnologiyamizni asosan Turkiya davlatidan olyapmiz. Katta bir kompaniyasidan shartnoma qilganmiz. Ular bizga shu o'zlarining tajribasi bor ekan. Ular bizga hozir Germaniyadan, Italiyadan, Xitoydan yig'ib bizga taqdim qilyapti va mutaxassislar bilan ta'minlab beryapti. Bu ishlab chiqarish loyihasi uchun zarur xomashyo, ya'ni bazalt toshlarining juda katta zaxirasi Vohaning Oltinsoy tumanida mavjud. Bu konni biz o'zimizga shu auksion orqali 50 gektarini sotib oldik. Kondagi zaxira juda katta ekan. U 500 yilga ham yetar ekan. Bizning ishlab chiqarish obyomimizga taqqoslaganda, sifatini ham biz Italiyaga yubordik, laboratoriyalarda Italiyada tekshirtirib keldik. Ishlab chiqarilayotgan bazalt konlaridan hech qaysidan qolishmaydi. Ichidagi minerallari sifati joyiga to'g'ri keladi juda ham. Tadbirkorga imkoniyat bersa, tadbirkorga sharoit yaratib bersa, qissa bo'lar ekanda. Yo, albatta bu qissa bo'ladi, chunki hozir mana oxirgi 5-6 yilda yurtboshimiz tomonidan tadbirkorlarimizga hamma imkoniyatlar berilyapti-da. Yaqinda mana Qoraqalpog'istonda bo'lgan prezidentimizni tadbirkorlar bilan bo'lgan ochiq muloqotida yana tadbirkorlar kutmagan imkoniyatlar berib oldi. Albatta, unday katta imkoniyatlar bilan har qanday joyda obod qilsa bo'ladi, ishlasa bo'ladi. Bazalt bu avvalo ekologik material. Uning afzalligi issiq va sovuqni o'tkazmaydi. Qo'limdagi mana shu ulkan zavod ishga tushganidan so'ng ishlab chiqariladigan tayyor mahsulotdan bir parcha, ya'ni ham aniqroq aytganda bazalt plitasi hisoblanadi. Bu mahsulotning ahamiyatli tomoni aynan mana shu bilan qoplangan uylarda 30-40% gacha energiya samaradorlikka erishish mumkin. Bu zavod ishlay boshlaganidan keyin yiliga 10 million dollarga yaqin mahsulotni xorijiy davlatlarga eksport qilish imkoniyati yaratilar ekan. Bazalt o'zi aslo yonmaydi, issiqlik ushlab turadi, shu bilan birgalikda ovoz qaytarish xususiyatiga ega. Sinab ko'rilgan, buni 100 qalinlikdagi, 100 plotnostida zichlikdagi, 100 plotnostida zichligi 90 santimetr qalinlikdagi devorning g'ishtning issiqligi ushlab turadi. Viloyatimizda ancha katta qurilishlar bo'lyapti. Bularga arzon narxda xudo xohlasa yetkazib beramiz mahsulotlarimizni. Endi bu yerda qulaylik tomonlari bu erkin iqtisodiy zonaga qaraydi. Buni bir nechta davlatimiz tomonidan yaratib bergan sharoitlari bor. Bularga elektr energiya qulayligi, bu yerga kommunikatsiya qulayliklari, hamma sharoitlar yaratib berilgan. Albatta, sanoat sohasi rivojiga qaratilgan bunday yangi loyihalar hudud iqtisodiyotini mustahkamlash va aholi farovonligini ta'minlashda muhim asos bo'lib xizmat qiladi.